Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlar bilan ekologiya va atrof-muhit muhofazasi kursi bo'yicha tabiiy resurslar mavzusi bilan tanishib o'tamiz. Tabiiy resurslar mavzusi, demak, ekologiyadagi eng asosiy mavzulardan biri hisoblanadi. Chunki tabiiy resurs bu insonda hayoti uchun zarur bo'lgan, kundalik hayotida kerak bo'ladigan barcha mahsulotlarning jamlanmasi tabiiy resurslar deb ataladi. Resurs bu o'zi tarjima qilinganda zarur degan ma'noni anglatadi. Ya'ni insonning hayoti uchun, kundalik turmush tarzi uchun, barcha faoliyatlari uchun zarur bo'lgan mahsulot bu tabiiy resurslar bo'lib hisoblanadi. Bu fransuzchadan tarjima qilinganda ham, boshqa tillardan tarjima qilinganda ham xuddi shu insonning hayoti uchun zarur bo'lgan mahsulot degan ma'nodan kelib chiqadi. Bizga ma'lumki, tabiiy resurslar bu biz yashab turgan tabiatda mavjud bo'lgan resurslar bo'lib, barcha resurslarimizni xususiyatlaridan kelib chiqqan holatda ikkita asosiy guruhga ajratamiz. Tugaydigan resurslar hamda tugamaydigan resurslarga bo'linadi. Tugaydigan resurslarimizni o'zi ham tiklanadigan hamda tiklanmaydigan resurslar guruhiga ajratiladi. Endi shundan kelib chiqqan holatda mana shu tugamaydigan resurslarimizni o'zi ham bir necha guruhlarga bo'linib ketadi. Tugaydigan, tiklanmaydigan resurslar bu yer osti boyliklari hisoblanadi. Bundan tashqari tugaydigan lekin tiklanadigan resurslar mavjud bo'lib, bularga biz bizni yer sharimizni asosiy tarkibiy qismini tashkil etgan tuproqni, suvni, o'simliklar olamini hamda hayvonot dunyosini kiritishimiz mumkin bo'ladi. Tiklanmaydigan resurslar bu yer osti boyliklari hisoblanadi. Mana shu yer osti boyliklarining eng asosiylaridan biri bo'lgan bu oltinni olishimiz mumkin. Oltin ham uzoq ming yilliklar davomida, ba'zan aytiladi million yillar davomida mikroorganizmlar faoliyati natijasida hosil bo'ladigan yer osti boyliklari hisoblanadi. Xuddi shuningdek, yer osti boyliklaridan yana biri bo'lgan rudani, misni, nikelni, uran kabi elementlar olishimiz mumkinki, bu elementlar ham uzoq yillar davomida mikroorganizmlar faoliyati natijasida, ya'ni yerning eng ostki qatlamlarida parchalanish va boshqa ximiyaviy jarayonlar natijasida hosil bo'ladigan boyliklar hisoblanib, bu boyliklar tiklanmaydigan resurslar hisoblanadi. Demak, tiklanadigan resurslarni eng asosiy insoniyatni boqadigan, yediradigan, kiyim-kechak, oziq-ovqat mahsulotlarini ta'minlab beradigan resursimiz bu tuproq resursimiz. Ikkinchi o'rinda esa barcha tirik organizmlarning asosini tashkil etuvchi suv bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari, yer sharida tiriklikning asosini tashkil etgan yer sharidagi barcha o'simliklar va hayvonot dunyosi ham tiklanadigan resurslar guruhiga kiradi. Bizga ma'lumki, mana shu resurslarni tiklanish muddatlari ham turlicha bo'lib, bularga alohida to'xtalib o'tamiz. Jumladan, suv resursini oladigan bo'lsak, barcha tirik organizmlarning, umuman olganda tiriklikning asosiy tarkibiy qismini suv tashkil etadi. Biz har bir organizm darajasida kelib chiqadigan bo'lsak, masalan, o'simliklarni olamiz. Oddigina bir yillik o'simliklarning hayotiy jarayonlarda kechadigan barcha jarayonlar suv bilan bog'liq va ularning tarkibini ayrim o'simliklarda, masalan, tarvuz, bodring kabi o'simliklarda ularning tarkibiy qismini 90%dan 92%gachasini suv tashkil etadi. Bundan tashqari, inson organizmini olayotgan bo'lsak, insonning ham turli a'zolarida suv turlicha miqdorda bo'ladi. Masalan, oddigina olib qaraydigan bo'lsak, tishning emal qavatida 10%gacha, suyak sistemasida 22%gacha, mushak massasida esa 60%gacha, qon plazmasining tarkibini 90-92%ini suv tashkil etadi. Umuman olganda, suv bu tiriklikning asosini tashkil etadi. Chunki organizmda, barcha tirik organizmlarda, o'simliklar olamida, hayvonot olamida, inson organizmida ham kechadigan har qanday moddalar almashinuv jarayoni suv ishtirokida amalga oshadi. Chunki suv birinchi o'rinda erituvchi sifatida ishtirok etsa, keyin esa moddalarning o'tkazuvchanligida ham asosiy o'rinni egallaydi. Mana shu yer sharidagi mavjud bo'lgan tabiiy resurslardan biri bo'lgan suv resursini olayotgan bo'lsak, suvni tarqalishi qayerlarda bo'ladi? Birinchi o'rinda okean suvlari, dengiz suvlari, ko'l suvlari, daryo suvlari, muzliklar, yerosti suvliklari hamda yer ustidagi organizmlardagi namliklar hamda havo namligidagi suv bu suv resurslarini tashkil etadi. Bizga ma'lumki, yer yuzasidagi jami suvlarni 100% deb oladigan bo'lsak, bularning hammasi ham iste'mol uchun yaroqli emas. Chunki yer sharida tarqalgan suvning 92%dan 93-94%gachasini bu sho'r suv tashkil etsa, iste'mol uchun yaroqli bo'lgan suv esa 2-2.5%ini tashkil etadi. Dengiz va okean suvlari sho'r suvdan iborat bo'ladigan bo'lsa, chuchuk suv zaxiralari asosan joylashgan joyiga ko'ra Antarktida, Arktika va Grenlandiya tog' muzliklarida joylashgan. Demak, biz tiklanadigan resurslar haqida aytganimizda hayvonot dunyosi haqida aytib o'tdik.
hayvonot dunyosi, yer shari bo'yicha barcha hayvonlarning 1,5 milliondan ziyod turlari mavjud bo'lsa, bular ham asosiy tabiiy resurslar guruhiga kiradi. Chunki bu tabiiy resurslar insoniy xo'jalik faoliyatida muhim ahamiyatga ega. Chunki biz kundalik hayotimizda hayvon mahsulotlaridan muntazam ravishda foydalanib kelamiz. Jumladan, sut, go'sht mahsulotlari, bu shoxli qoramollardan, jun va teri mahsulotlari esa tuyoqli hayvonlar zimmasiga to'g'ri keladigan bo'lsa, bundan tashqari shunday hayvonlar borki, tabiatda sanitarlik vazifasini ham bajaradi. Sanitarlik vazifasini bajaruvchi hayvonlardan biri tasqara haqida aytadigan bo'lsak, u o'limtiklar bilan oziqlanadi. Bir tomondan o'z ehtiyojini qondirsa, ikkinchi tomondan tabiatda o'lib, har xil mikroblarni tarqatuvchi hayvonlardan tozalash atrof muhitga sanitarlik vazifasini bajaradi. Bitta boyqushni oladigan bo'lsak, bitta boyqush 1 yil davomida 1000 tagacha sichqon va kalamushlarni qirib foyda keltiradi. Ikkinchi tomonni oladigan bo'lsak, mana shu 1000 kalamush 1 yilda 500 kilogrammgacha donni yib zarar keltirishi mumkin. Bundan tashqari, mana shu tabiiy resurslardan bo'lgan hayvonlardan biz umurtqasiz hayvon deb atadigan hashoratlarimiz ham juda katta amaliy ahamiyatga ega. Bularning asosiy ahamiyati, demak, ayni o'simliklar gullagan paytda o'simliklarni gullarni changlatish va urug'lanishiga yordam beradi va mana shunga ko'ra o'simliklar hasharotlar yordamida changlanish xususiyatiga va sirhosil meva berish xususiyatiga ega bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari shunday hayvonlar guruhi bor. Masalan, chumolilar o'rmonlarda tuproqni mikroorganizmlardan tozalab, zararsizlantirish vazifasini bajarsa, halqali chuvalchanglar esa yer ostida, demak, tuproqni gumus bilan aralashtirib, tuproq strukturasini yaxshilashga yordam beradi. Bular ham bizning hayvon resurslari, ya'ni tiklanadigan resurslar guruhiga kiritiladi. Biz hayvon resurslarida yuksak darajadagi taraqqiy etgan hayvonlar haqida aytgan bo'lsak, bundan tashqari bir hujayrali hayvonlar haqida ham gapirib o'tamiz. Chunki bir hujayrali hayvonlar ham bizning asosiy tabiiy resurslarimizdan biri hisoblanadi. Bir hujayrali hayvonlarning ahamiyati nimadan iborat? Ular suvda yashaydi. Dengizlarda yashaydigan bir hujayrali organizmlar esa dengiz cho'kmalarini hosil qiladi va dengizning sayoz joylarida mana shu bir hujayrali organizmli hayvonlar ishtirokida marjon orollari ham hosil bo'lish xususiyatiga ega. Mana shu biz yuqorida aytdik tabiiy resurslarni. Biz hayvon resurslari haqida aytdik. Bular tiklanadigan resurslar. Lekin shunday holatlar bo'libdiki, ayrim turlarimiz butunlay yo'qolib ketmoqda. Jumladan, O'zbekiston sharoitida 1930-33 yillarda mavjud bo'lgan turon yo'lbarsi hozir butunlay yo'qolib ketgan va uni hozirgi paytda tiklash imkoni ham ancha murakkab jarayon bo'lib hisoblanmoqda. Shuning uchun ham bu tur hozirgi paytda O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobining 1-chi statusida turadigan hayvon hisoblanadi. Tiklanadigan resurslar haqida aytib o'tdik, hayvonot resurslari. Xuddi shuningdek, o'simlik resurslari ham mavjud. O'simlik resurslari ham insoniyat uchun asosiy yashash manbai hisoblanadi. Chunki bu o'simliklar 1 yilda 380 milliard tonna organik modda hosil qilish xususiyatiga ega. Mana shu o'simliklar tomonidan hosil bo'ladigan organik moddalar barcha tirik organizmlarning hayoti uchun zarur bo'lgan birikmalar hisoblanadi. O'simlik resurslaridan biz nafaqat fotosintez jarayonida foydalanamiz, balki o'simliklar resurslaridan insoniyat turli maqsadlarda foydalanadi. Birinchi o'rinda o'simliklardan oziq-ovqat sifatida foydalanamiz. Oziq-ovqat sifatida foydalanadiganimizda o'simliklarni o'zini tabiiy oziq-ovqat o'simliklari hamda madaniy oziq-ovqat o'simliklariga ajratib olamiz. Madaniy o'simliklar bu insoniyat tomonidan madaniylashtirilgan o'simliklar bo'lib, kundalik hayotimizda iste'mol qiladigan mahsulotlarimiz, ya'ni meva mahsulotlari, olma, o'rik, shaftoli, gilos kabi mahsulotlar. Bundan tashqari, kundalik hayotimiz uchun zarur bo'lgan non ham bu madaniylashtirilgan o'simlik bug'doyning mahsuloti hisoblanadi. Bu ham inson uchun eng zarur bo'lgan tabiiy oziq-ovqat resurslaridan biri hisoblanadi. Bundan tashqari, o'simlik resurslaridan biz dori-darmon sifatida foydalanamiz. Dori-darmon sifatida foydalanadiganimizda o'simliklarni turlariga qarab, turli kasalliklarda turlicha foydalanib keladi. O'simliklarning dorivorlik xususiyatlari haqida dastlabki davrlarda, hattoki bizgacha bo'lgan davrda, qadim davrlarda ham foydalanib kelgan. Jumladan Abu Bakr ibn Ahavi Buxoriy ham o'z asarlarida 1000dan ziyod o'simliklar va ulardan olinadigan dorivor moddalar haqida ma'lumot beradi. Bobokalonimiz Abu Ali ibn Sino o'zining
kitobi al-qonun fit-tib, kitobi al-qonun shifo asarlarida ham juda ko'plab ma'lumotlar beradi. Jumladan, tib qonunlari kitobining 5 jilddan iborat bo'lib, mana shuning bitta jildi asosan o'simlik mahsulotlaridan olingan dorivor moddalar haqida ma'lumot beradigan asar hisoblanadi. Bu bilan xulosalaydigan bo'lsak, u asarda ham o'simlik resurslarining insoniyat uchun zarur ekanligi haqida ta'kidlab o'tilgan. O'simlik resurslarini yana bir foydalanadigan tomonimiz chorva mollari uchun yem xashak sifatida foydalaniladi. Bunda katta-katta yaylovlarda ham chorva mollari maxsus boqiladigan yaylovlarda maxsus o'simliklar ko'paytiriladi. Jumladan, mana shunday o'simliklar haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, cho'llarda o'sadigan shuvoq o'simligi, biz mana shu shuvoq turkumiga mansub 39 turni biladigan bo'lsak, bu turlarni deyarli hammasi chorva mollari uchun juda foydali. Sababi, Buxoro cho'llaridagi shuvoq bilan qiladigan qo'ylarning jun qoplamalari ham dunyo bo'yicha eng yuqori baholanadi. Sababi shu o'zi uchun oziqlanayotgan paytda yer ostki qatlamning eng pastki qatlamidan suv va unda yetilgan mineral moddalarni olgan paytda tuproq tarkibidagi oltinni ham shimib oladi. Oltin suv bilan birgalikda shuvoq o'simligiga o'tadi. Shuvoqni iste'mol qilgan qorako'l qo'ylarining yung qoplamalari, ya'ni jun qoplamalari oltindek tovlanish xususiyatiga ega bo'ladi. Bu bilan shuvoq o'simligini ajoyib resurs ekanligini ham aytishimiz mumkin. Bundan tashqari, yana cho'lda o'sadigan shunday o'simliklar borki, shuradoshlar oilasiga mansub bo'lgan Gallimacnemus degan o'simlik nafaqat tuproq strukturasini, qumni mustahkamlaydi, balki shu bilan oziqlangan qorako'l qo'ylari hamda tuyalar egiz bolalash xususiyatiga ham ega bo'ladi. Bu uning tarkibidagi kimyoviy moddalar tarkibiga bog'liq. Demak, bundan tashqari o'simlik resurslarining yana bir ajoyib xususiyati manzaralilik xususiyati bo'lib hisoblanadi. Manzaralilik, ya'ni insoniyatga estetik zavq beradigan o'simliklar. Bundan tashqari, shaharlarda ekiladigan o'simliklar shahar havosini, mikroiqlimni normaga soptirish, shahar shovqinini yutish xususiyatiga ega bo'lgan o'simliklar mavjud. Jumladan, tobilg'i turkumiga mansub turlar, demak, shahar hududida manzarali o'simlik sifatida ekiladi. Bu o'simliklar uzoq vaqt gullab turib, chiroyli manzara baxsh etish bilan birgalikda shahar havosini yutish xususiyatiga ega. Yana shunday o'simliklar guruhi borki, masalan, biz oddiygina yog'och uchun ekadigan yosh terak o'simliklari, 100 tub yosh teragimiz bir mavsumda, ya'ni bir yil davomida 75 kilogrammgacha changni tutib qolib, atmosfera havosini tozalashga ham yordam beradi. Yer yuzasida tarqalgan mana shu 500 mingga yaqin o'simliklar turli hududlarda turlicha tarqalgan. Mana shu resurslardan O'zbekistonning o'simlik boyligi 4500 ga yaqin bo'lib, hozirgi paytda mana shu eng asosiy resurs bo'lgan turlarimizdan 324 tasiga yaqin turlari O'zbekiston Respublikasining qizil kitobiga kiritilgan bo'lsa, 700 ga yaqin turlari esa O'zbekistonda joylashgan qo'riqxonalarda muhofaza qilinmoqda. Chunki bu turlarni muhofaza qilish bu kelajak avlodga o'simliklarni yetkazish, ularni yo'qolib ketishini oldini olishga qaratilgan choralar bo'lib hisoblanadi. Ma'lumki, mana shu o'simliklarni, ya'ni resurslarimiz bo'lgan o'simlik va hayvonot dunyosini tiklanishi uchun ketadigan vaqtlar turlicha bo'lishi mumkin. Jumladan, bir yillik o'simliklarni qaytadan tiklanishi uchun bir yildan 3 yilgacha vaqt talab etiladi. Chunki bu vaqt o'simlik urug'ining tarkibidagi zaxira moddasiga bog'liq bo'lsa, ikkinchi tomondan unga ta'sir etuvchi omillarga ham bog'liq. Bundan tashqari, o'rmonlardagi daraxtsimon o'simliklarni, archalarni, qarag'aylarni, iman va boshqa o'simliklarni qayta tiklanishi uchun eng kam miqdor 60 yildan 600 yilgacha bo'lgan muddat talab etiladi. Bu esa bu albatta ancha katta muddatni tashkil etadi. Tugamaydigan resurslarni biz 3 asosiy guruhga ajratamiz. Bular quyosh radiatsiyasini, atmosfera havosini hamda suv resurslarini biz tugamaydigan resurslarga ataymiz. Chunki quyosh bu yer sharini isitadigan asosiy manba bo'lib, u hech qachon tugamaydi va quyosh nurlari doimiy ravishda yerda kechadigan turli xil jarayonlarga ishtirok etadigan asosiy resurs hisoblanadi. Jumladan, biz yuqorida ta'kidlab o'tgan o'simliklarni fotosintez uchun zarur bo'lgan yorug'lik manbasini ham quyosh beradi. Yerni isitishni hamda yerdagi organizmlarning o'sib rivojlanishi uchun ham kerak bo'lgan issiqlikni asosiy qismini quyoshdan olamiz. Shuning uchun ham quyosh energiyasini tugamaydigan resurslar guruhiga kiritamiz. Bundan tashqari, bizga ma'lumki, tugamaydigan resurslardan yana bittasi bu atmosfera havosi bo'lib hisoblanadi. Atmosfera havosini olib qaraydigan bo'lsak, atmosfera tarkibini 100% desak, shundan 78.7% ni azot,
20-94% kislorod, 0.03% karbonat angidrid hamda qolgan qismini esa turli xil inert gazlar aralashmasi tashkil etadi. Mana shu atmosfera bu yerni o'rab turgan qobig'i bo'lib, atmosferadagi mana shu qobiq va uning yuqorida hosil bo'ladigan ozon qatlami yerdagi barcha tirik organizmlarni asosiy himoya vositasi hisoblanadi. Demak, atmosferaning yuqori qatlamida joylashgan ozon qatlami quyoshdan keladigan ultrabinafsha nurlarni tutib qolish, turli xil meteoritlarni qaytarish hamda quyoshning ma'lum darajadagi energiyasini orqaga qaytarib, yer sharidagi mikroiqlimni hamda strukturalarni yaxshilashga yordam beruvchi asosiy tuzilmalardan biri hisoblanadi. Iqlim resurslaridan yana bittasi shamol energetikasi bo'lib hisoblanadi. Bu ham albatta tiklanadigan tabiiy resurslar. Chunki keyingi paytlarda biz nafaqat elektr energiyasidan, balki shamol energetikasidan ham foydalanmoqdamiz. Bunda shamol energetikasidan foydalanadiganda maxsus asboblar bilan, ya'ni shamol rotorlardan foydalanilgan holatda ishlatiladi. Bunda shamolning tezligi sekundiga 2 metrdan 20 metrgacha bo'lgan holatlarda biz yaxshigina shamol energetikasiga ega bo'lamiz va bu shamol energetikasidan bino va inshootlarni yoritishda va boshqa maqsadlarda foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Tugamaydigan resurslarimizdan biri biz yuqorida aytib o'tgan suv haqida yana bir marta to'xtalib o'tamiz. Suv ham bu yer sharidagi tugamaydigan tabiiy resurslardan biri bo'lib, faqatgina u bir holatdan ikkinchi holatga o'tadi va bu turli vazifalarda, jarayonlarda ishtirok etadi. Bugun biz sizlar bilan tabiiy resurslar haqida suhbatlashdik. Mana shu tabiiy resurslarning tugaydigan, hargamda tugamaydigan xillari haqida so'z yuritdik va ularning ahamiyati to'g'risida qisqacha suhbatlashdik. Keyingi darslarimizda esa mana shu ekologiyaga doir bo'lgan boshqa mavzular bilan sizlar bilan uchrashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.